Bugünkü onlayn konferansımızdan maksat yaşlarımız, yani mektebi bitirib o'tgan yaşlar, kolejni bitirib o'tgan yaşlarımız o'qishga kirishda maslahatlari, undan tashqari tadbirkorlikni boshlash, balki o'qishga kira olmay qolgan vaqtda ham uyda o'zini o'zi bandligini ta'minlashdi. Katta bir turtki bo'ladi. Hozirda bizda ikkita tadbirkorimiz noldan boshlab o'zi yoshlar kelajagimiz jamg'armasidan kredit olgan holda kichkina kreditlardan boshlab hozirda katta tadbirkorlar loyihalarini amalga oshirib kelyapti. Shu tadbirkorlarimiz yoshlarimizga o'zlarini uslubiy maslahatlar bermoqdalar.